Assalomu alaykum. Akalar yaxshimisizlar? Charchamasdan. Bugungi obyektimiz Bag'dodda 200 kvadratli xonadonimizni zaspiyalarini qilib, vibratorlarni urib tayyor qilib, joylarimiz tayyor bo'ldi. Xudo xolasa asfaltimizga chiroyli qilib ishlarni bitkazib beramiz. Ko'rib turganlaringda akalar chiroyli qilib mana so'killarimizni ham bir xilda qilib, shu mayin metbisud asfaltlarni qilib, beton zomni sheben tashlab qo'yishimiz. Sheben tepasidan chiroyli metbisudlar tashlab, mana vibratorlarni urib tayyor qildik. Bugungi ishlarimizni kun davomida qo'yib boramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yo'l yo'lagay davonlar, bosib kelgan karvonlar, xabar bering shu onlar, Bag'dodda nima gaplar, Bag'dodda nima gaplar, xabar bering shu onlar, Bag'dodda nima gaplar, Bag'dodda nima gaplar, Bag'dodda nima gaplar, Bag'dodda nima gaplar.